Detski mebellarni optim joyiga kelganmiz. Birinchi qo'l ishlab chiqaradigan joydan batta optim olib ham sotib foydalansangiz bo'ladi. Undan tashqari donaga ham sotishadi. Shu ko'rib turgan karavotlaring 350 ming so'm bo'ladi, matras bilan qilib berishadi. Biz Mashhurbek akamni sexlariga kelganmiz. Barcha turdagi detski mebellar bor. Bir boshdan sizlarga ma'lumotlarni berib o'tamiz. Vodiy bo'ylab dastlabkalarni kelishgan holda qilib beramiz deydilar. Qolgan joylarga ham imkon qadar xursand qilib qilib beramiz deydilar. Assalomu alaykum. Mashhurbek aka, charchamayapsizmi? Keldinglarmi, yaxshimi? Semsizlar. Xo'p, aka, bir boshdan ma'lumotlar beradigan bo'lsak, qaysindan boshlaylik aka? Xo'p, mana mana shu shkaflarimizdan boshlasak ham bo'laveradi, mana. Xo'p, bu necha yoshga mo'ljallangan? Bu endi bemalol boringki, bir 10-15 yashlarga doir xizmat qilaveradi, o'z taxlab qo'yiladigan. Mana bolalar narsasi o'zi ko'proq taxlanib turadi. Shuning uchun biz mana ikkita tarafi taxlanadi. O'rta ilinadi, mana vishilkasi bor. Tagida ikkita g'aladona bor. Pastda ham joylari bor ekan. Xo'p, razmeri qanaqa bo'ladi? Xo'p, razmerlari bo'yi 1.80, uzunligi 1.60, eniga 40 bo'ladi chuqurligi. Laklarni ham 2ga 1 haligi komponentli laklardan sepiladi. Sarg'ayib ketib qolmaydi mana bu narsa. Ha, arti-arti ishlatishaveradi. Arti-arti ishlatsa bo'laveradi mana bu narsa. Shu tomonlari bor. Bu 4 qanotli shkafimiz. Ha, mana unimiz mana yangi posonlarimizdan haytek posonda chiqarilgan. Buni ham mana bir tarafiga taxlab qo'yilaveradi, mana bu tarafiga mana ilib qo'yilaveradi. Ilib qo'yilaveradi. Ha, pastiga ham taxlab qo'ysa bo'laveradi. Tagida ikkitadan g'aladonlari bor. Har xil dizaynlari bor ekan. Dizayn zo'r. Eshiklarni ham shu korpusdan ichkariga kirgizib turib, ayali qilib chiqarilgan haytek posonda. Bo'lsa bu ham asa moda bo'layotgan narsalarimizdan. 2024 yilda trendga chiqqan narsalardan. Shunaqa. Mana bu kraskalarda ham shu eng tozalardan ishlatilinadi bizda. Hokiza narsa, keyinchasi sarg'ayib ketmaydi mana bu narsa, xudo xolasa. Xo'p, narxlarini ham aytib o'tsak qanaqa bo'ladi aka? Xo'p, mana ularimizni 1 million 200 ming so'm, 1 million 100 ming so'mdan qilib beraveramiz bularni. Foydalanuvchilarga yana ham jo'roq qilib beraveramiz. Ko'proq olgan sari narxlardan tushib beraveramiz. Aha, bu yonidagi. Xo'p, bunimiz endi mana xo'p, tilla bala deb qo'yganmiz bu nomini. Mana ruchkalarni ham alohida o'ziga xos qilib chiqarilgan. Bunda ham xuddi mana ikki chekkasi taxlab qo'yilaveradi, o'rtasiga ilib qo'yilaveradi mana. Oshiq moshilari ham anaqa sekin yopiladigan vakuumli bo'ladi. Keyin to'rtta shanner qo'yibsizlar. Shanner mashina ham misol uchun 3ta qo'ysa ham ochilib yopilaveradi. 3ta. 4ta qo'ysa ham ochilib yopilaveradi. 3ta qo'yib ochilib yopilgandan ko'ra 4ta qilsangiz uzoqroq xizmat qiladi. Lekin bir martada, 10 martada bilinmaydi. Ko'plab ochilib yopilganda keyin bilinadigan narsa. Ularga bir e'tibor berib qo'yishimiz kerak mebel olayotgan paytda. Xo'p, narxini necha pul qilib berasiz? Xo'p, bularimizni narxini 1 million 250 ming so'm qilib beramiz. Bo'lsa kafolatlari bilan beramiz. Xo'p, do'stlar, hozirgi aytilayotgan narxlar shu kundagi narxlar. Keyin biroz oshib qolishi mumkin yoki tushib qolishi mumkin. O'shani hisobga olib qo'yasizlar. Shunaqa. Xo'p, bularimiz ham mana bu tarafiga taxlab qo'yilaveradi, bir tarafiga mana ilib qo'yilaveradi. Misol uylariga mo'ljallab, remontiga mo'ljallab, pardasiga mo'ljallab yoki spanigan tur katta mebellarga mo'ljallab yasab beraveramiz. Ha, yasab beraveradi. Zakazga ham qilib beraveradi. Komplektga o'xshab qo'yib qo'yilaveradi. Masalan, yoniga qo'yib qo'ysang, komplekt bo'lib qoladi-da. Bir xil bo'lib turadi. Bir xil bo'lib qolaveradi. Xo'p, o'zi ijtimoiy tarmoqlaring bo'lsa ham silkasini tashlab bersangiz, opisiyani ham qo'yib qo'yaman. Kirib ko'rishadigan bo'lsa, qaysi dizayn yoqsa, bolalar, operatorlar javob beradigan bo'lsa, Telegram WhatsApplarda rasmini tashlab berishsa, rasm orqali ham tanlashsa bo'laveradi, to'g'rimi? Bo'laveradi, bo'ladi. O'zini dizayner orqali tanlasa ham biz qilaveramiz. O'zlari kelib o'tirmasdan tanlaydi, klikka pul to'lov qilishadi, chiqarib beraverasiz. Shunaqa. Shunday. Bu yonidagi endi monounimiz bor, mana o'rtasida aynalik qilib chiqarilgan. Buni ham mana bir tarafiga taxlab qo'yilaveradi. Bu tarafiga mana ilib qo'yilaveradi. Tayda qaladonlari bor buni ham mana. O'rtaga aynay qilib berasizlar-chi? Ha, o'zini ko'rib turib bir qator ko'rsa bo'laveradi. Xo'p, bularimiz endi nisbatan jina kichkinaroq razmerda. Shuni hisobiga narxi jo'rroq. Mana ularimiz bo'y 1.80 bo'lsa, buniki 1.70. Chuqurligi bularniki 40 bo'lsa, buniki 36. O'zi aslida mana o'zi standart razmer, mana shu o'zi. Standart. Standarti. Mana ularimiz yana ham kattaroq degan uchun talabga qarab biz katta-katta qilib berilyapti. O'zi aslida standart razmer shu. Narxi necha pul qilib beradi? Bularda 800 ming so'mdan qilib beraveramiz. Buni ham har xil svetda bor. Chiroyli qilib qilib beraveradi. Zo'r. Xo'p, bu yonidagilar. Xo'p, endi bularimiz mana mashinali kravatlarimiz. Xo'p, juda yangilik bo'libdi, chiroyli chiqdi. Oldilari mana ochiladi. Kiyimlarni solib qo'ysa bo'laveradi. Paryadkali bo'lib turaveradi. Kerak, kapotlari ochiladi. Oldi faralari yonadi mana. Svetlari kechpa chiroyli yonib turar ekan mana. Endi bularimiz razmerlariga keladigan bo'lsak, 1.75 ga, bu yog'i 75 bo'ladi.
Boringki bir 16, 18 yashargacha doyosta bo'laveradi. Bo'laveradi, ko'taradi, xizmat qiladi, kafolati bilan beramiz, xudo xolasa. Xo'p, hozirgi kunda narxlar necha pul qilib beradi? Xo'p, bularimizni 1 million 300 ming so'mdan qilib beryapmiz hozirgi kunda. Dastavkalarimiz bor, vohaga davr jo'natilyapti shu narsalarimizni. Kelishganda bo'lyapti. Foydalanuvchilar olib ketishyapti. Chiroyli qilib chiqarib beryapti. Magazinchilarga chiroyli qilib beryapti. Keyin aka yana bitta narsa bor. Hozirgi kunda ko'p bog'chalar ochilyapti-yu. Bog'chalarga ham kelishib olinsa, katta obyomda qilib beraverasiz. Narxida ancha kelishtiradi. Aytgan Svetida bog'chalarga 2 etajliklar qilib beryapmiz. Shkaflar qilib berdik, deski stulchilar qilib beryapmiz. Aytgan Svetda chiqarib berilyapti uni ham. Ha, demak hozir shu bog'cha ochayotgan ukalarimiz uchun noldan mebel to'ldirib berib chiqib ketaverasiz. Dizaynlar hali kimdir multfilm qahramonlari deyishi mumkin. O'yinchoq teradiganlarga do'q chiqarib berilar. Qilib berilar ekanda. Xo'p, endi bu tomonda menejerlarimiz ham. Xo'p, bularimiz endi menejerlarimizga keladigan bo'lsak, mana pashaxona, matras, to'rlari bilan faqat bola kam xolos bu yerda. Davolasa bo'ladi. Qolgan hamma yo'g'imiz bor. Menejerimizni mana alohida yerga olib qo'ysiz ham tebranaveradi. Tumbichkasini ham alohida olib qo'ysiz bo'laveradi. Taki uzun divan bo'lib qoladi. Ha, bittada 3ta deylanim. Yo, 3ga bo'linadi. 3ga bo'linadi. 3ga bo'linadi. 3tali deb qo'yamiz. 3 tumbichkasi, menejer, kravati bo'ladi. 3ga bo'linadi. Menejerda bitta bola yotsa bo'laveradi. Yerga olib qo'ysak, kravatda alohida bitta bola yotsa bo'laveradi. 2ta bolaga teng xizmat qilaveradi bu narsamiz. Narxlar necha puldan boshlanib, necha pulgacha? Xo'p, bularimizni 1 million 100 ming so'mdan qilib beryapmiz. Menejerimiz razmeri 1 metrga 60, kravatimizniki 1.60 ga 60 bo'ladi. Bularimizniki. Xo'p, monoy ham xuddi shuni bo'lakchalar orangi ekan mana. Xo'p, endi bu yonidagi mana yangi chiqqan, hozir rasa urfga keldi mana. Dubay poson deyishpaydi. Bemalol monaqa katta bolalarni ham ko'taraveradi, polvon bolalarni. Ha, ukamiz ham o'zi vestlari yaxshigina bor shekilli, bemalol ko'taryapti. Ha, mana bemalol tebrasi bo'laveradi mana. Kafolati bilan beramiz bu narsalarni ham. Narxi necha pul chiqib qolishi mumkin aka? Xo'p, bularda endi 1.5 million so'm ham demaymiz. 1 million 400 ming so'mga qilib beraveramiz bularda. Ha, 1 million 400 ming so'mga qilib beraveramiz. Do'stlar, bu o'zi magazinda aslida 200 dollar, 250 dollar sotilayotgan narsalar bularimiz. Ha. Zo'r aka. Xo'p, endi mana kravatlarimiz. Kravatlar tanishtirsak. Kravatlarimiz endi 1.83 ga 68 bo'ladi, pastda 70 razmerda. Uch kravatimiz ham razmeri bir xil. Talabga qarab katta kichik qilib qilib beraveramiz. Bu endi konvertda chiqayotgan narsalar bular endi. Xo'p, bularimiz 650 ming so'm, mononimiz 450 ming so'm, bunimiz 350 ming so'm. 350 ming. Laminatligimiz 350 ming so'm. Uchovini ham xizmat qilishi bir xil. Faqat endi mononda o'yganmiz, kraska sepganmiz, material nisbatan ko'proq ketganini hisobiga narxida farqi bor. Lekin xizmat qilish xudo xolasa hammasiga kafolat beramiz. Matrasi ham ichida bo'ladimi aka? Matraslari hamma yo'q ichida bo'ladi, polni. Uy uzoqlar bo'lsa, masalan, Voha, Toshkentlar bo'ladigan bo'lsa, bemalol upakovka qilib olib kelsa, o'g'il bolaning ahli yetadi yig'ishga. Ha, o'zi yig'ib olaveradi. Ha, o'yinchoq bir-biriga to'g'ri kelaveradi. Uni hali nomlash ham shart emas, bir-biriga to'g'ri kelaveradi. Bemalol bitta bola yig'ib olsa bo'laveradi. Xohlasa, misol telefon qilishadigan bo'lsa, mana musofirda ishlayotgan aka-ukalarimiz ko'p, jiyanlariga, o'zining bolalariga xarid qilmoqchi bo'lsa, surpriz qilib, sizni kartangizga to'lov qilsa, uylariga dastavkasi bilan chiroyli qilib beraverasiz, pulini berasiz. Xohlasa kelishib beraveradi. Albatta. Xo'p, bularimiz. Endi mana bu 2 etajlarimizga mana 2 etajliklarimiz ko'proq mana hovlilar, domlarga olyapti, kvartiralarga. Joy ekonomga olyapti. 1.83 ga 68 bu ham. Bemalol o'g'li bola bo'lsa, uylangado, qiz bola bo'lsa, chiqarganda yotsa bo'ladigan holatda bu razmerlar ham. Shotlari ham temir shekli adashmasa. Ha, trubani qalinidan, temirlik shotlari ham. Kafolati bilan beramiz bu narsani. Xohlasa. Yonda kamotlar. Xo'p, bularimiz endi kamotlar mana. Komplektga kamotlarni ham qo'shib olsanglar bo'ladi. Buni ham pat svet qilib chiqarib beriladi mana. Buni ham qayta posonda qilib chiqarilyapti. 4 xonali ekan-a? Ha, 4ta xonadonlik bo'ladi. Ancha narsa sig'ib ketaveradi menga. Ha, bemalol bitta bolaning kiyimini yig'ishtiraveradi. Zo'r ekan. Narxlarni necha pul qilib beramiz? Xo'p, bularni 550 ming so'm qilib beramiz. Monolarimizni 1 million 100 ming so'mdan qilib beryapmiz ketajliklarimizni. Xo'p, bu yonidagilar. Xo'p, endi kravatlarimiz mana maktab yoshida bolalarga, kollejda o'qiyotgan bolalarga boringki, biz o'zimiz ham bemalol o'tirsak bo'ladigan holatda. Mana klaviaturalari ham bor. Ha, demak, yig'ishtirib chiqarsa bo'ladi. Kompyuterni stol qilib ishlatsa bo'laveradi mana. Bemalol kitoblarini qo'ysa, hamma yo'qini yig'ishtirib yuboradi. Juda ham chiroyli qilib yasalgan ekan. Uchkanlari ham chiroyli chiqdi mana. Ayta mana idish qo'ygan joylarimiz ham bor ekan. Tumbalari ham katta ekan. Xo'p, necha puldan bular? Bularni 700 ming so'mdan qilib beryapmiz. Stullari bilan komplekt mana shunday holatda bo'ladi.
Hop, bunlar ham yangilik shekilli. Hop, bularimiz ham yangilik, yangi chiqdi o'zi bularimiz. Bog'cha bog'cha yoshdagi bolalarga mo'ljallangan, boringki maktab yoshdagi boshlang'ichdagilarga esa bob, karalar bilan misol o'rgansa bo'laveradi. Yodlagani oson bo'ladi. Ha, ikkita stulchik, bitta xona bo'ladi, 100% laminatdan. Kromkalari, mebellarimiz hammasi pol 100% hammasi PVC kromkada bo'ladi, mana oddiy dazmolda tortiladigan kromka emas. Xo'p, buni aytadigan bo'lsam, ancha muncha chiqib ketmaydi. Bolalar shilsa ham chiqib ketmaydi. O'sha tomoni stanoyda bo'ladi. Stanoyda yopishtirilgan bular, qo'lda yopishtirilgan emas. Xo'p, yonidagi chek. Xo'p, bularimiz boshlang'ichdek bolalarga mo'ljallangan, mana karralari, alfabetlari bilan chiqarilgan, mana endi kitob qo'yadiganlari bilan chiqarildi. Bularimizning narxi 400 ming so'm. Manolarimizniki 300 ming so'm bo'layapti hozirgi kunda. Eng asosiysi do'stlar, birinchi qo'l optim sexda mana ko'rsalaringiz bo'ladi. Taklanib turibdi, egalariga chiqib ketadi bir voshdan, xudo xolasa. Siz Samarqanddan bo'lasizmi, Vohadan bo'lasizmi, O'zbekiston istalgan joydan telefon qiling. Kelishib olinsa o'zlaringizni shopirlaringizdan, yomonsam eng arzon shopirlardan upakovka qilib chiqarib beriladi aka. Xudo xolasa. Ular to'lovlar qanday bo'ladi? Misol kartami, naqdmi? Ha, kartaga ko'proq kartaga tushirish beryapti. Dobni bo'lyapti. Ha, karta qulay bo'ldi hozirgi kunda. Kartamizga tushirish bo'lsa chiroyli qilib yetkazib beramiz. Ha, kafolati bilan beramiz. Buni haligi maqsad bir marta sotib olishlik emas, yana qaytib kelsin. Aka ukalariga tavsiya qilsin, jiyanlariga, qandosh urug'iga tavsiya qiladigan qilib qilishlik maqsad. Shu tomonlar bor. Xo'p, Andijon ichiga dastavka bepul qilib beramiz. Bepul, ha, dastavka bepul Andijon bo'ylab. Qolgan viloyatlarga bo'lsa endi kelishingga holatda qilib beramiz. Nohalasa Ravshanbekni kanaldan chiqdim desa oz-moz bonus qilib berasiz aka. Albatta, albatta qilib beramiz. Biror nima qo'shib berasizmi yo bonus qilib berasiz aka, xudo xolasa. Xo'p, bo'lmasam manzilni bitta aytib qo'ying aka. Xo'p. Oltinko'limizni 36 postdan, masalan 36 postimizdan 1 km kirganda Aysha xonimda Ko'makay mahallasi bo'ladi. Shu yerda biziki. Kela telefon qilsa, xodimlaringiz kutib olaveradi bolalar. Albatta, kutib. Uzoqdan keladiganlar bo'lsa, lokatsiyalar tashab berib chiroyli qilib, endi kimdir siz bilan shartnoma qilgan kelishi mumkin, ko'proq olaman deb bemalol mehmon qilib jo'natasiz. Xudo xolasa, o'zi asosiy o'zi bizning klientlarimiz o'zi foydalanuvchilar. Shuni aytaman. Bizdan olib foydalanishadi ko'pchilik. Abiyomga ko'proq olaman deganlarga ham qilib beraveradi. Shuni qilamiz o'zi asosan. Bo'laveradi aka, kattakon rahmat. Erim men ma'lumot berganingiz uchun, xudo xolasa, ko'pchilikka manfaatli video bo'ldi. Xo'p.